O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 11-dekabrdagi qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etishni yanada jadal tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Toshkent viloyatida 2021-yilda jami 22788 gektar maydonda suvni tejaydigan texnologiyalarni tatbiq etish belgilab qo'yilgan. Shundan 5478 gektari tomchilatib, 3200 gektar esa yomg'irlatib sug'orishdi. Bugün kun gelip, Toshkent viloyatida barcha pudratchi tashkilotlar bilan shartnomalar rasmiylashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. Bu texnologiyalarning afzalliklari nimada? Qancha suv tejab qolinadi? Afzalliklari shu suv tanqisligi munosabati bilan 25500 gektar suv tejash texnologiyalarini Toshkent viloyatida joriy qilinsa, 8 million kub suv iqtisod qilish ko'zda tutilgan. Hozir ayni kunlarda qaysi hududlarda mana shu tejamkor texnologiyalar amalga tatbiq etilyapti? Toshkent viloyatining 15 ta tumanida paxta yo'nalishi bo'yicha 17500 gektar suv tejash texnologiyalari joriy qilish, yomg'irlatib texnologiyasi bo'yicha 5000 gektar. Paxta xom ashyosini yetishtirishda tejamkor texnologiyalarning ahamiyati katta. Shu bois viloyatda qariyb 17500 gektar paxta maydonida salkam 3000 gektar bog' va tok yer maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini amalga oshirish maqsad qilingan. E'tiborli jihati shundaki, 2021-yildan boshlab qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etish davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Ushbu qaror bilan mamlakatimizda suv tejovchi texnologiyalarni mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalarga ham bir qancha imtiyozlar berildi. Buning natijasida bugungi kunda o'tgan yilga nisbatan suv tejovchi texnologiyalarni ishlab chiqaruvchi mahalliy korxonalar soni 2 baravarga ortib, 40 ga yaqinlashdi. Bundan tashqari, mamlakatimiz tomonidan suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilgan suvdan foydalanuvchilar 5 yilgacha yer solig'idan ozod qilinmoqda. Qishloq xo'jaligida suv tejovchi texnologiyalar va boshqa agrotexnik tadbirlar natijasida mamlakatimizda sarflanadigan yillik suv miqdorini keskin kamaytirish ko'zda tutilmoqda. Xususan Toshkent viloyatida suv tejovchi texnologiyani ishlab chiqaruvchi mahalliy 10 ga yaqin korxonalar faoliyat yuritmoqda. Ayni paytgacha viloyatda suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish bo'yicha 20 dan ortiq quruvchi tashkilotlar bilan shartnomalar rasmiylashtirilib, 200 dan ortiq fermer va klaster xo'jaliklarining 12550 gektar maydonda 193 ta filtr va nasoslar o'rnatildi. Salkam 2350 gektar maydonda tomizg'ichli shlanglar montaj qilindi. Ma'lumki, Bo'stonliq viloyatining tog'li hududi bo'lgani bois doim suvga talab yuqori bo'lgan. Qarorga muvofiq tumanda 2021-yilda 160 gektar maydonda tomchilatib, 200 gektar maydonda esa yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunda hozir ishlab turgan suv tejamkor sug'orish texnologiyalarimizdan 650 gektar maydonga suv tejamkor sug'orish texnologiyalari to'liq joriy qilingan, avtomatlashtirilgan tarzda ishlayapti. Bu yilgi rejamizda esa 625 gektar maydonga suv tejamkor sug'orish texnologiyalaridan yomg'irlatib sug'orish hamda tomchilatib sug'orish texnologiyalarini joriy qilish jadal tarzda olib borilmoqda. Mana 2018-yil joriy qilibsizlar-a, qanaqa natija berdi? Albatta, bu avvalgi sug'orish sistemasiga qaraganda yomg'irlatib sug'orish sistemasini qo'llaganimizda hosildorlik 25% ga oshgani kuzatildi. Kartoshkada asosan 35 tonna 40 tonnagacha gektardan hosil oldik. Bu oddiy sug'orishga, egatlab sug'orishga qaraganda juda ham imkoniyatlari yuqori va ishchi kuchini tejash imkoniyatlarini bizga yaratib berdi. Hozir biz mana shu maydonda turibmiz-a, bu yerga nima ekilgan? Bu yerda hozir piyoz ekilgan, piyozni yomg'irlatib sug'orish jarayoni olib borilmoqda. Bu ham 100% avtomatlashgan tarzda, ya'ni kompyuterda boshqariladi hammasi. Yer ostidan olindimi suv yoki bu oqova suvmi? Yo, bu yer osti suv emas, bu Chirchiq daryosidan olingan suv. Bizda nasos stansiyamiz bor. Nasos stansiyamizda afzalligi filtrlash sistemasi, o'g'itlash sistemasi hammasi mavjud. O'sha suv bilan birgalikda mineral o'g'itlarni ham berib, yerdan unumli foydalanib,
o'g'it sarfini ham, suv sarfini ham tejagan holatda yuqori hosildorlikka erishish imkoniyati bor bizda. 1 gektar yerda agar ko'llatib sug'orilsa, qancha suv sarflanadi-yu, agar tomchilatib yoki yomg'irlatib sug'orilsa, qancha suv sarflanadi? Egatlab sug'organimizda bir vegetatsiya davrida o'rtacha 5000, 6000, 7000 metr kubgacha suv sarflanadi. Bizni joriy qilgan o'sha zamonaviy sug'orish texnologiyalarimizda asosan yomg'irlatib, tomchilatib sug'orishda o'shani 50% ni tejab qolish imkoniyatiga egamiz. Tumanda suv tanqisligini inobatga olgan holda 2020 yilga qadar jami 650 gektar maydonda tejamkor sug'orish texnologiyalari joriy qilingan bo'lib, 5 ta fermer xo'jaligi tomonidan jami 232.6 gektar maydonda tomchilatib sug'orish texnologiyasi o'rnatildi. Chimboylik hududida joylashgan Bo'stonliq Garden bog'dorchilikka ixtisoslashgan xo'jalik 105 gektar maydonda tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy etish maqsadida Dual Sulama Group quruvchi pudrat korxonasi bilan 670 milliard so'mga shartnoma qilgan. Hozirda qurilish ishlari olib borilmoqda. Biz 47 gektar maydonga tomchilatib sug'orish sistemasini joriy qildik. Yaqin kunlarda ishga tushish arafasida 47 gektar bog'ga biz bodom ko'chatini ekkanmiz va tomchilatib sug'orish sistemasi montaj jarayoni yakunlanmoqda. Buni ham biz to'liq avtomatlashtirish tizimiga o'tkazamiz. Yaqin kunlarda ishga tushadi, xudo xolasa. Hozir ko'rib turgan maydonimizda yomg'irlatib sug'orish sistemasini aynan ishlab turgan jarayonni ko'rib turibmiz. Bu ekin turiga qarab, agar piyoz yoki kartoshka bo'ladigan bo'lsa yomg'irlatib sug'orish. Agar bizga makkajo'xori ekin maydoni bo'ladigan bo'lsa, o'sha sistemani o'zgartiradigan joylarimiz bor. O'shani o'zgartirib, biz bir vaqtning o'zida ham yomg'irlatib, ham tomchilatib sug'orish sistemasini ham joriy qilishimiz mumkin. Ya'ni bu ekin turiga bog'liq. Bizning maqsadimiz yerni sug'orish emas, o'sha aynan hosil olinadigan ekin turini sug'orish ko'zda tutilgan. Bo'stonliq kartoshkachilik markazi tejamkor texnologiyalar bilan ishlash bo'yicha ancha tajribaga ega. 2018 yilda 160 gektar maydonda piyoz yomg'irlatib sug'orish evaziga yetishtirildi. Bog'dorchilikda tomchilatib sug'orish juda qo'l keladi, chunki bu borada tajriba yetarli. Joriy yilda Bo'stonliq kartoshkachilik markazi tomonidan 50 gektar maydonda bodom ko'chatlari ekildi. Suv chiqmaydigan adirlarda bog' yaratish ancha mushkul. Shu bois bodom ko'chatlari tejamkor texnologiya yordamida sug'oriladigan bo'ldi. Ayni paytda bu yerda quvurlarni yotqizish ishlari olib borilyapti. Alisher, bog'dorchilikda ham tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'yyapsizlar ekan-a? Necha gektar yerda hozir tomchilatib sug'orilyapti? Albatta, bog'dorchilikda mana shu bu yil Bo'stonliq tumani Xondoyliq massiviga tegishli bo'lgan 47 gektar qishloq xo'jalik apparatida ishlatilmayotgan maydonga bodom ko'chatlarini ekib, tomchilatib sug'orish sistemasini joriy qilyapmiz. Hozir ayni vaqtda o'sha montaj qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Hozir ayni vaqtda o'sha montaj jarayonining 70% tugallangan. Qachon ekildi bu bodom ko'chatlari? Bodom ko'chatlari aprel oyining o'rtalarida ekib tugatildi. Hozir ayni vaqtda o'sha shu oyning oxirigacha montaj ishlari 100% avtomatlashgan tarzda tugatilib, tomchilatib sug'orish sistemasi ishga tushadi. 2018 yildan beri mana shu tejamkor texnologiyalar bilan shug'ullanib kelyapsizlar. 4 yillik tajriba ham menimcha yetarli bo'lsa kerak xulosa chiqarishga. Muammolarga ham duch kelyapsizlarmi? Albatta, afzalliklari juda ham ko'p. O'g'itlash sistemasi mavjudligi bizga juda ham qo'l keladi. Ya'ni o'sha suv bilan birgalikda o'g'it eritmasini ham qo'shib berishimiz mumkin. Yuqori hosil olish imkoniyati mavjud bizda. Endi kamchiliklarga keladigan bo'lsak, asosan o'sha sistemani joriy qilish qimmatligi asosiy kamchilik. Endi bu borada ham O'zbekistonda yechim topildi. Ya'ni mahalliy korxonalar ishlatiladigan mahsulotlarni, ya'ni yomg'irlatib, tomchilatib sug'orishga ishlatiladigan polietilen, PVC materiallarini O'zbekistonda ishlab chiqarishini o'zi bu sohada juda katta yangilik, ya'ni katta qadam hisoblanadi. Sug'orish sistemasini arzonlashtirishga olib keladi. Har qanday maydonda ham tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'yish mumkinmi? Yo'q, albatta, hamma yerda ham tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'yib bo'lmaydi. Kamchiligi o'sha
yukarı sho'rlangan maydonlarda tomchilatib sug'orish sistemasini montaj jarayonini qilib bo'lmaydi. Chunki tuz miqdorini tepaga chiqarib yuborishi ehtimoli juda ham yuqori.